दुआ करना। आमीन। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अलस सलाह हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका
نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين आयत का तर्जुमा है Ushbu oyatning tarjimasi quyidagicha. Ayt: Parvardigorim adolatga buyurgandir hamda har bir masjidda diqqat e'tiboringizni Allohga to'g'ri qaratinglar va dinni o'ziga xolis qilgan holda unga iltijo qilinglar deb ham buyurgan. U sizlarni ilk bor qanday yaratgan bo'lsa, o'lgandan keyin o'shanday qaytasizlar. Ey bani odam, har bir masjidga zeb-ziynatingizni birga olib boringlar va yenglar hamda ichinglar, ammo haddan oshmanglar. Shubhasiz, u haddan oshguvchilarni yoqtirmaydi. Al-A'rof surasi 30-32 oyat. Alloh taolo o'z fazli marhamati bilan Avstraliyadagi Ahmadiylarni Brisben shahrida masjid bino qilishga muvaffaq qildi. Darhaqiqat, Allohga qanchalik shukrona qilmaylik, bu ne'matning haqqini ado qila olmaymiz. 15 yil burun bir parcha yerni sotib olgandingizlar. O'sha yerda namozlaringizni ado qiladigan zal va jamoa markazi bino qilingandi. Bu yerga birinchi bor 2006-yilda kelganimda o'sha ikki bino mavjud bo'lishiga qaramay, masjid bino qilingandan keyin hozir ko'rayotganimdek ko'p odamlarni ko'rmagandim. Jamoaga Allohning yaxshiligi shuki, jamoa va xalifa orasini dunyoning biror joyida o'xshashi yo'q mustahkam aloqa ila bog'ladi. Haqiqatda esa bu ta'limning va Masih Maud alayhissalom o'z jamoasiga mahkam tutishni buyurgan bayat ahd paymonining natijasidir. Masih Maud alayhissalom birodarlik va muhabbat aloqasini bayat shartlarida ham zikr qildilar. Va ana shu birodarlik va muhabbat aloqasi Masih Maud alayhissalomning xilofat tizimi bilan ham davom etmoqda. Bu yerdagi mahalliy jamoa uchun bu masjidning ham bino qilinishi zarur edi. Jamoaning tarqalish ko'lamiga qarab yanada ko'proq masjidlar bino qilinadi va xalifaning chaqirig'iga javob ravishda bino qilinmoqda. Men umumiy shaklda butun dunyoda jamoaning e'tiborini masjidlar bino qilishlariga qarataman. Chunki masjidlar da'vatni tarqatishning eng afzal vositasidir.
Bu barcha joylarda tasdiqlangan haqiqatdir. तबलीग का जरिया Bu yerga 2006-yilda birinchi marta kelganimda jamoa a'zolariga boshda namozlarni ado qilishingiz uchun markaz bino qilsangiz bo'ladi. Lekin rasmiy ravishda bir masjid bino qilish kerak degandim. Jamoa mening chaqirig'imga javob berdi va Allohning fazli marhamati bilan masjid bino qildilar. यहाँ बाकायदा मस्जिद की शक्ल में तामीर होनी चाहिए। तो जमात ने लब्बैक कहा और अल्लाह ताला के फजल से मस्जिद की तामीर कर दी। Masjidni bino qilish asnosidagi qiyinchiliklar va bosib o'tgan turli bosqichlaringizdan shuni bildingizki, odamlarning ongida masjidlar haqida tamoman boshqacha tasavvur bo'lgan. अंदाजा हो गया होगा कि मस्जिद का तसव्वुर Bu yerda मुकामी लोग markaz mavjud edi va odamlar namozlarini ado qilish uchun कायम था। va jamoaning boshqa faoliyatlarini o'tkazish uchun u yerga borib turar edilar. Lekin komil rejaga asosan masjid bino qilish talab qilinganda mahalliy aholi bizlarga qarshilik qildilar. तो हमसायों की तरफ से मुखालफत का सामना करना पड़ा। आखिर Lekin menga yuborilgan hisobotdan bilishimcha, taxminan 8 yo 9 oy qilingan harakatlarimizdan keyin Allohning fazli marhamati bilan shahar hokimligi masjid qurishga ruxsat bergan. और यूं स्टेट Ushbu viloyatda, ya'ni Queen Mary'da jamoaning birinchi masjidini bino qilish rasmiy ravishda 2012-yil dekabr oyidan so'ng boshlandi. Bugun esa Allohning fazli marhamati bilan ushbu chiroyli masjidni tayyor holda ko'rmoqdamiz. मस्जिद है। इसकी मस्जिद की तामीर पर Menga taqdim qilingan hisobotlarga ko'ra, masjidni va unga taalluqli boshqa binolarni qurishga sarflangan mablag' $4,5 million ga yetgan. Shuningdek, jamoa a'zolarining bu loyihada saxovat ila xayriya qilganlari haqida ham menga xabar berildi. Masalan, bir birodar $125 ming va yana biri $100 ming xayriya qilishgan. Balki har bir joydagi barcha birodarlar imkonlari qadar xayriya qilishgan. शायद इससे बढ़कर कुर्बानियां दी। Hatto imkonlaridan oshiqcha ham xayriya qilishgan. ख्वातीन ने Jamoadagi odatga ko'ra, bu loyihaga xonimlar ham o'z bezaklarini taqdim qildilar. रवायत है Xayriya qilgan barchalarini mol-u jonlariga Alloh baraka bersin. मस्जिद के लिए पेश किए। Lekin shuni esda tutmog'ingiz kerakki, bu qurbonliklar hamda ixlos va itoatkorlikning bu namunasi qalblarda vaqtinchalik paydo bo'ladigan hissiyotlar natijasi bo'lmasligi kerak, balki doimiy va bardavom bo'lishi kerak. Va bu tuyg'ular faqat o'zingiz bilan cheklanib qolmasin, balki ularni bolalaringiz va kelgusi avlodlaringizga bir-biringizdan o'tkazib turishingiz kerak. के तहत नहीं होते, ना होने चाहिए। Mana shu haqiqiy Ahmadiyning doimo davom etishi kerak bo'lgan hayot tarzidir. Lekin bu namunalar va tuyg'ular bardavom bo'lishi uchun Allohning buyruqlarini mahkam tutib amal qilishimiz, Alloh taolo bilan haqiqiy aloqa paydo qilishimiz va masjidlarning haq huquqlarini ado qilishimiz hamda Nabiy sallallohu alayhi va sallamning sodiq xodimlarining qo'li ostida qilingan bay'at ahd-u paymoni haqqini ado qilishimiz kerak. तवज्जो देने वाले हों। जब हम अपने खुदा से सच्चा ताल्लुक़ पैदा करने वाले हों, जब हम मस्जिद का हक अदा करने वाले हों, जब हम हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम सादिक की बैत में आने का Demak, अदा करने वाले हों, bu ishlarning barchasini बस e'tiborga olmay उस वक्त va ularga amal qilmay turib masjidlarning haqqini ado qiladiganlardan bo'la olmaymiz. रखेंगे, इनको हमेशा अपने सामने रखेंगे। बस आज अल्लाह ताला के जो अहकामात हैं Bugun o'sha ilohiy buyruqlarning ba'zilarini ko'rib chiqaman. Tokim
bizlar kelgusi avlodlarimiz ularni doimiy ravishda ado qilishga muvaffaq bo'lsinlar. ये जो आयात मैंने शुरू में तिलावत की हैं सूरा आराफ की आयत हैं 30 और 32 Xutbamni boshlagan oyatlar Al-Arof surasining 30 va 32 oyatlari bo'lib, ularda masjidlar haqida so'z yuritiladi. Bu oyatlarda Alloh taolo mu'minlardan kutiladigan ba'zi narsalarni zikr qildi. Balki ularda mu'minlar uchun nasihatlar bor. Ularda aytiladiki, bu nasihatlarga masjidning boshqaruvchilari va haqiqiy ibodat qiluvchilar ahamiyat bersalar, Allohning muhabbatiga sazovor bo'ladilar. इंसाफ का हुक्म दिया Allohning birinchi buyrug'i चीज है adolat va insofni barpo qilishdir. बुनियादी इकाई Jamiyatning tarkibiy birligi bo'lmish uydagi aloqalardan boshlab to xalqaro aloqalargacha adolatni barpo qilmoq juda zarurdir. इंतहाई जरूरी है Dunyoda tinchlik va xotirjamlik faqatgina adolat bilan qoyim bo'ladi. Shuningdek, adolat talablarini ado qilmaslik ila dunyoda fitna va fasod sodir bo'ladi. Adolat esa nafaqat ijtimoiy ishlar va bandalarning haq-huquqlarini ado qilish bilan cheklanib qolmay, और यही चीज है balki Alloh taoloning haqqini ado qilish ham adolat va insofni taqozo qiladi. दुनिया में Ibodatning haqqini Allohning buyruqlariga asosan ado qilish ham adolatdir. फिर इंसाफ Dar haqiqat, मुआशरती bu adolatdan foyda ko'ruvchi kishi ibodat qiluvchining o'zidir. बल्कि अल्लाह ताला के अहकाम का हक अदा करना Har bir haqiqiy mo'min kishi ibodatning haqqini ado qilishga yaxshilab e'tibor berishi kerak. इबादत का हक अदा करना जिस तरह के उसका हुक्म है Bu burchlarni ado qilish faqatgina 5 vaqt namozni aytgandek bajarish va ibodat natijasida o'zimizda pokiza o'zgarishlar paydo qilish, इबादत करने वाले को अपनी जात के लिए हो रहा होता है बस हर हकीकी मोमिन को अपने हक इबादत के हक की अदायगी की तरफ तवज्जो देनी चाहिए bilan birga Allohning bandalarining haq-huquqlarini ham ado qilish bilan bo'ladi. 5 वक्त की नमाजों की हिफाजत करेंगे जब क़याम नमाज की तरफ तवज्जो होगी जब इन नमाजों के साथ अपने अंदर पाक तब्दीली पैदा होगी Allohning bandalarining haqlaridan shuki, साथ er o'z xotining haqqini ado qilishi, uning ehtiyojlariga e'tibor berishi, u bilan muloyimlik जो हक हैं va shafqat ila muomala qilishi, uning qarindosh urug'lariga e'tibor berishi, xotinining ota-onasi, aka-ukalari va boshqa qarindoshlarini hurmat qilish hamda xotinining mol va dunyosiga va foydasiga ta'magirlik qilmasligidir. Shuningdek, बीवी के माँ बाप er o'z bolalarining haqlarini ado qilmog'i va ularning ta'lim-tarbiyasiga eng yaxshi uslubda e'tibor bermog'i kerak. बच्चों के हक अदा Ushbu sohada erning o'zi oliy namuna ko'rsatmog'i kerak, toki ular dinning ahamiyatini bilib, unga bog'lanib qolsinlar. से जुड़े रहें Yaxshilab esda tutinglar. O'g'il bolalar taxminan 13 yoki 14 yoshlarida o'z otalariga o'zgacha bir tarzda qaraydilar. Agar ular o'z otalarini dinni hurmat qilib, uni asrashini, ibodatlariga ahamiyat berib, namozlarini ado qilishlarini बातों की va Qur'oni Karimni muntazam o'qib turishini कुरान करीम की ko'rsalar unga taqlid qiladilar. Umumiy bir tarzda onalarning men bilan uchrashuvga kelganlarida o'z bolalarining dinlariga erkaklardan ko'ra ko'proq e'tibor berishlarini yoki loaqal ularga e'tiborlarini erkaklardan ko'ra ko'proq namoyish qilishlarini va ular haqida mendan duo talab qilishlarini ko'rganman. हर औरत जो है Bas har bir Ahmadiy ona yoki Ahmadiy ayol o'zining oilaviy va uy ichiga aloqador burchlarini ado qilishda adolat bilan yondashsinlar. अदा करें सबसे पहले Ayol o'z erining की जिम्मेदारी ota-onasini,
va qarindosh urug'larni hurmat qilishi hamda bolalar tarbiyasiga e'tibor berishi kerak. खामद के एहतराम Ushbu jamiyatda esa otalar o'z farzandlarining tarbiyasiga yanada ko'proq e'tibor bermoqi kerak. की तरबियत और निगरानी Bu mas'uliyat ota-ona har ikkisining zimmasiga baravar tushadi. Bundan tashqari, bolalarga ularning Ahmadiy musulmon ekanliklarini uqtirmoqqa ehtiyoj bor. Shuning uchun ular o'zlarining haqiqiy Ahmadiy ekanliklarini isbot qilishlari kerak. Shuningdek, ularga mas'uliyatlarni ham uqtirmoq kerak. Shu maqsadda ota-onalar o'z mas'uliyatlarini bilib olsinlar va bolalarga ular bilan boshqalarning o'rtalarida farq borligini aytsinlar. Qisqasi, bolalar ana shu yo'l bilan tarbiya qilinsinlar. Din bilan bog'liq holda qoladilar. ये बावर कराने की जरूरत है। Ana shu narsa ota-onani bolalar haq-huquqlarini adolat bilan ado qilishga undaydi. Aksincha, agar ota-ona o'zlari yurish-turishlarida amaliy namuna ko'rsatmasalar va bolalarning tarbiyasiga e'tibor bermasalar, adolat qila olmaydilar. बच्चों की जब इस नहज पर तरबियत होगी तो तभी बच्चे So'ng jamiyatdagi umumiy aloqalar ham bor. Bas o'zini mo'min deb hisoblovchi yoki uni mo'min deb hisoblashlarini xohlovchi har bir kishi boshqalarning ham haq-huquqlarini ado qilishi kerak. Bundan tashqari, tijoriy va shunga o'xshash aloqalar ham bor. Boshqalarning haqlari ushbu sohada ham ado qilinishi kerak. के umumiy ताल्लुकात Alloh taolo mo'minlar jamoasini xuddi bir jasaddek qildi. Lekin toki kishi boshqalarning g'am tashvishlarini his qilmas ekan va ularning haq-huquqlarini ado qilishga e'tibor bermas ekan, hamda ularning barchalariga nisbatan adolatli bo'lmas ekan, yagona jasadning talablari amalga oshmaydi. अदा करने की कोशिश करें। Jasadning bir a'zosi alamlanganda butun jasad azoblanishi kabi bizlar ham boshqalarning g'am tashvishlarini his qilishimiz kerak. पूरे करने जरूरी है। Masihi Maud alayhissalom bizlarni mana shu narsaga buyurganlar. Odamlarga adolatni o'rnatish yo'llari haqida va islomning bu masalada nima deganini xabar berganimizda so'zimizni eshitib juda ta'sirlanadilar. Lekin bizlar shu xususda o'z yurish-turishimiz bilan ham yaxshi namuna ko'rsatmog'imiz hamda ularga o'z yurish-turishimiz bilan bu ta'limning hozirda amal qilib bo'lmaydigan qadimgi ta'lim emasligini, balki hozirda ham haqiqiy mo'minlar shu ta'limga amal qilayotganlarini xabar bermog'imiz kerak. O'tgan kuni bu yerda masjidning ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Unda Ahmadiy bo'lmaganlar va shu jumladan mahalliy aholi ham ishtirok etdi. कि इंसाफ इस तरह कायम होता है, जब बातें सुनाते हैं कि इंसाफ इस तरह कायम O'sha yerda aytganlarim क्या कहता है, mazmuni shundan iborat ediki, ये बातें agar odamlar bandalarning haq-huquqlarini ado qilishda adolat qilmasalar va bu masalaga diqqat bilan e'tibor bermasalar, ibodatlardan biror foyda chiqmaydi va uning ma'nosi ham bo'lmaydi. ये हकीकी मोमिनीन का Agar खुदा अमल भी shu haq-huquqlarni ado qilsalar, unda bu sohadagi har bir amallari ibodat bo'ladi va Allohga itoatkorlik ila qilgan ibodatlar yaxshilanadi. Bas, namozlariga xos ravishda ahamiyat bergan va ibodatga katta ahamiyat bergan musulmon Allohning bandalari bilan adolat asosida qurilgan aloqalarni mustahkamlashga doimo tayyor turadi. और इसका बारीकी से एहसास नहीं तो इबादतें भी हेच हैं, बेफायदा हैं। और अगर ये अदायगी हो रही है Ma'lumki, har bir Ahmadiy bu hikmat so'zini boshqalardan ko'ra yaxshiroq tushunadi. Zero u Allohning fazli marhamatini o'ziga jalb qilish uchun imomi zamonga iymon keltirib, unga bayat qildi va Allohga ibodat qilishning haqqini ado qilishga hamda o'zining yaratilishidan maqsadni anglashga qodir bo'ladi. Masihi Maud alayhissalom deydilar: मुसलमान bashariyatga shafqat qilish va hamdard bo'lish Alloh taoloning rizosiga yetish uchun qilingan ibodat va kuchli vositadir. हमेशा रहेगा कि मैं अल्लाह ताला की मखलूक के साथ भी Mana shu ajoyib ta'limotlar adolatning barcha talablarini ro'yobga chiqaradi va Allohga yaqin bo'lishga ham erishtiradi. इस हिकमत की बात को
सबसे ज़्यादा inson haloyiq va Allohning haqlarini ixlos bilan ado qilgan holda masjidga yuzlanganida Allohning muhabbati himoyasiga kiradi va ibodatdan haqiqiy lazzat olishga erishadi. Alloh taoloning कि उसने quyidagi har bir masjidda diqqat e'tiboringizni Allohga to'g'ri qaratinglar kalomiga asosan mo'minning qilgan harakati ताकि Allohning fazli marhamatini jalb qiladi अल्लाह ताला के va uni ushbu darajaga erishganlar safiga kiradi. इबादत का हक अदा कर सके, ताकि अपने मकसद पैदाइश को पहचान सके। हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम एक जगह फरमाते हैं कि नौए इंसान पर शफकत और उसकी हमदर्दी करना बहुत बड़ी इबादत है और अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने के लिए ये एक ज़बरदस्त ज़रिया है। Xatti harakatlarimizga Alloh taoloning ham ishi hamrohdir. Shuning uchun biror yaxshilikka o'z kuch-quvvatimiz bilan erisha olmaymiz. Qisqasi, bizning xatti harakatlarimizga Alloh taoloning ishi hamroh bo'lmaguncha va अल्लाह ताला का मस्जिद में जाता है solih तो फिर अल्लाह ताला के प्यार की आगोश में आ जाता है। फिर इबादत का हकीकी solih amallarimiz भी हासिल होता yuqori natijalar ko'rsatmaguncha है। फिर एक मोमिन की इस अमल पर हुक्म करने की कोशिश haqiqiy yaxshilikka erisha olmaymiz. मस्जिद यानी और तुम हर मस्जिद में अपनी तवज्जुहात अल्लाह ताला की तरफ सीधी रखो। Yaxshi niyatlarimiz अल्लाह ताला के va har bir amaldagi pokiza harakatlarimiz bizning शामिल करेगी। Alloh taologa bo'lgan yuzlanishlarimizni tuzatadi और जैसा कि हम जानते हैं हमारी हर कोशिश va bunga qo'shimcha ravishda ibodatlarni ado qilib भी होता है। ularni qabul qilish uchun हम किसी नेकी को Allohga duo अपने qilsak, जोर से हासिल नहीं कर सकते। o'sha ibodatlar haqiqiy ibodatlarga aylanadi va o'z navbatida Allohning jamoasi deb atalmish और उसकी ixlos ila duo qiluvchilar safiga kiramiz. आला नताइज हासिल करने वाला ना बनाए तो वो हम नेकी हासिल ही नहीं कर सकते। बस हमारी नेक ख्वाहिशात और हमारे हर मामले में नेक अमल की कोशिश वही है Ya'ni Allohga ixlos ila duo qiluvchilar va yo'llarini Allohning quyidagi risolasi yoritib turadiganlar safiga kiradi. और साथ ही Duogo'y menga duo qilsa, duosini ijobat qilaman. कि अल्लाह ताला इनको कबूल भी करे तो फिर वो हकीकी इबादत बन जाती है और हम इस काबिल होंगे कि फिर उसमें उन लोगों में शामिल होंगे जो वदूहु मुखलिसीन लहुद्दीन का गिरोह है। उन लोगों में शामिल होंगे जो दीन को उसके लिए यानी अल्लाह ताला के लिए खालिस करते हुए उसे पुकारते हैं और जो खालिस होकर अल्लाह ताला को पुकारने वाले हैं Masih Maud उनके फिर अल्लाह ताला का alayhissalom deydilar. जो अल्लाह ताला का ये रोशन पैगाम Duoning qabul bo'lishi से दिखा रहा है insonning o'zida कि pokiza o'zgarish paydo qilishini ham talab qiladi. कि जब दुआ करने वाले मुझे पुकारते हैं Bas, मैं उनकी दुआ कबूल करता हूँ। agar u yomonliklardan tiyilishga qodir bo'lmay फरमाते हैं Allohning chegarasini buzsa, कबूलियत के लिए uning duosida hech bir ta'sir qolmaydi. अपने अंदर पाक तब्दीली पैदा करे। अगर बदियों से नहीं बच सकता Kishi to Allohning chegarasini saqlashning barcha turlariga rioya qilmaguncha Allohga ixlos ila duo qiluvchi hisoblanmaydi. अल्लाह ताला को पुकारना Allohning o'sha chegaralarini esa जब इंसान Qur'oni Karimni mutolaa qilganimizda bilib olamiz. का भी ख्याल रखे Chunki और इन unda kelgan ahkomlar shunday ahkomlarki, agar inson ularga amal qilsa, Allohga yaqin bo'lish sharafiga sazovor bo'ladi के va duolarning ijobat bo'lish alomatlarini ko'radi. उनको निकालते हैं So'ng Alloh taolo deydi: ही वो हुदूद Ey bani odam, har bir masjidga zeb ziynatingizni birga olib boringlar. फिर खुदा ताला का Har bir mo'minning ziynati
और taqvo libosi ortida निशान yashiringandir. देखता है। Ana shunday अल्लाह qilib फरमाता है, mo'min uchun o'rnatilgan o'sha chegaralar "ए बनी आदम, yanada ko'proq ravshan bo'ldi. Masih Maud alayhissalom deydilar: साथ ले जाया करो। insonning ruhoniy go'zalligi taqvoning barcha eng nozik yo'llarida yurishidadir. मज़ीद वज़ाहत Taqvoning nozik yo'llari esa के लिए कायम की गई go'zal कि va muloyim ruhoniy asardan boshqa narsa emas. कि इंसान की तमाम Ruhoniy go'zallikning yo'li तकवा की omonatlarni ado qilish मारना है। va iymoniy ahd paymonlarga rioya qilishda, रूहानी खूबसूरती shuningdek boshidan oyog'icha bo'lgan खुशनुमा खत ko'z, qo'l va oyoq kabi जाहिर है कि खुदा barcha की ईमान tashqi a'zolarni और hamda qalb va boshqa ichki quvvatlarini और va axloqni to'g'ri, ya'ni o'rni va talabga ko'ra ishlatishdadir. ज़ाहिरी तौर पर आंखें और कान और हाथ और पैर और दूसरे अज़ा हैं Yana ularni और बातनी तौर Alloh taologa और दूसरी कुव्वतें Alloh taolo qaytargan narsadan tiyishda hamda जहाँ तक bu quvvatlar uyushtiradigan ठीक yashirin hujumlardan ehtiyot bo'lishdadir. इस्तेमाल करना Bu quvvatlar va a'zolarning yashirin hujumi nima? और उनके Bu shuki, हमलों से shayton ularni yomon yo'lda ishlatishga undaydi. मुशीदा हमले अज़ा Shuning uchun bundan ehtiyot bo'lish kerak. के गलत इस्तेमाल की तरफ फरगलाता है और उससे होशियार रहना। So'ng bu ruhoniy go'zallik और इसके मुकाबिल पर bandalarning हुकूक haq huquqlarini rioya qilishdadir. वो तरीक है कि इंसान Insonning barcha ruhoniy go'zalligiga bog'liq yo'l mana shudir. खुदा ताला ने कुरान शरीफ में तकवा को लिबास के Alloh taolo Qur'oni Karimda taqvoni libos deb atadi. कुरान शरीफ का लफ्ज़ है Taqvo libosi की तरफ Qur'oniy kalima bo'lib, कि रूहानी खूबसूरती और रूहानी unda जीनत ruhoniy go'zallik पैदा होती है। va ichki ziynat faqatgina taqvodadir degan ishora bor. तमाम इमानतों और ईमानी अहद और Taqvodan murod insonning imkoni yetguncha barcha ilohiy omonatlariga va iymoniy ahd paymonlariga hamda mahluqotlarga aloqador ahd paymonlarga rioya qilishidir. Ya'ni o'ziga berilgan butun kuch-quvvat ila shu ahd paymonlarning पर ताब मकदूर barcha nozik jihatlariga ado qilishidir. बारीक से बारीक पहलू जो है उनकी भी जितनी हद तक वसा कोशिश करे Ya'ni कि उन पर कारबंद taqvoning nozik jihatlari ila amal qilishga va unga rioya qilishga tirishib harakat qilish kerak. Masih Maud alayhissalom ushbu iqtibosda yanada ochiqroq bayon qiladilar. Dedilarki, omonatlaringiz va ahd paymonlaringizni saqlamoqingiz kerak. अपनी इमानतों को Ammo Ahmadiy Allohning rizosi uchun rioya qilinadigan o'sha omonatni ado qilishga buyurilgan bo'lib, वो इमानत u ham bo'lsa dinni dunyodan ustun qo'yishdir. का खुदा ताला की रजा की खातिर Agar shu omonatni saqlashda और वो va uni ado qilish uchun harakat qilishda davom etsak, ibodatlarimiz ham अगर इस इमानत की bizni Allohga yaqin qiladi और इसकी अदायगी va shuningdek Allohning izni bilan duolarning ijobat bo'lish alomatlarini ham ko'ramiz. हमारी बातें Ana shu holatlarda har bir amalni Allohning rizosi uchun qila boshlaymiz वाली va masjidga kelishimiz xolis Alloh uchun bo'ladi. Ushbu masjidni bino qilganimizdan so'ng odamlar bizga e'tibor berishlari kerak. Ana shunda masjidning ham haqqini ado qilishga tayyor bo'lamiz. हमारा Masjidni bino qilib, endi vazifangiz tugadi deb xotirjam bo'lmanglar. Balki के बाद uni bino qilgach mas'uliyatlaringiz oshdi. Alloh taolo deydi: इसका हक अदा har bir masjidga zeb ziynatingizni birga olib boringlar. Masjidning ziynati taqvo bilan oshkor va namoyon bo'ladi. Alloh taoloning kalomini के बाद Masih Maud alayhissalomning so'zlari bilan sharh qilib berdimki, taqvo Allohning va bandalarning haq huquqlarini ado qilish उसकी जीनत va shuningdek insonning o'z ibodatlari darajasini ko'tarish uchun harakat qilish तकवा से निकले hamda namozlarni muhofaza qilishga harisligi va masjidning muqaddasligiga ham rioya qilish paytida namoyon bo'ladi.
Odamlarning ko'pchiligi men bilan uchrashgan paytda duo so'raydilar. उस वक्त जाहिर Lekin chehralaridan namoyon bo'ladiki, buni faqat taqlidona ravishda aytadilar yoki loaqal aytgan gaplariga amal qilmaydilar. ऊंचे करने Ya'ni ular duoda va namozlarda doimiy emaslar. जब अपनी नमाजों Ulardan 5 vaqt namozni doimiy ado qilasizlarmi deb so'raganimda javoblari noaniq bo'ladi. बहुत से लोग जो दुआ के लिए कहते हैं Kishining boshqalardan duo talab qilib, o'zi duo qilmasligi juda xato fikrdir. Masihiy Mavud alayhissalomning yuborishlaridan maqsad islomni tiriltirish hamda yangi yer va osmonni paydo qilishdir. बात है या कम से कम Modomiki har bir erkak va ayol va yosh va qari उनकी दुआओं की तरफ taqvoga rioya qilmas ekan va Allohning omonatlari haqini ado qilmas ekan मैंने उनसे पूछा hamda Alloh taologa bergan ahd va paymonlariga vafo qilmas ekan, bu maqsad amalga oshmaydi. जवाब होता है Mendan duo talab qilsangiz, o'zingiz ham duo qilishingiz kerak. Nabiy sallallohu alayhi vasallam ham aynan shuni aytganlar. U kishidan duo so'ragan bir sahobalariga: "Mendan duo so'rab ko'zlagan maqsadingni amalga oshishini xohlasang, sen ham duolaring va amallaring bilan menga yordam berishing kerak." नया आसमान Qabilada javob berganlar. और ये मकसद Ilohiy jamoalarning haqiqiy maqsadi jamoa a'zolarining Alloh bilan aloqa paydo qilishlaridir. जवान और बूढ़ Shuning uchun o'tgan xutbalarning birida ham keltirilgan Masihi Mavud alayhissalomning so'zlarida Allohning do'stlariga taqlid qiluvchi bo'lish o'rniga Allohning do'stlaridan bo'lishga harakat qilinglar deyilgan. अगर मुझे दुआ के लिए कहा है Ya'ni har bir kishi तो जो करें Alloh bilan aloqa o'rnatishi va mu'minlar jamoasi bir-birlariga duolar bilan yordam berishlari hamda bir-birlarining haqlarini उसके लिए मुझे aytilgandek ado qilishlari kerak. दुआओं से मेरी मदद करो और अपने अमल से मेरी मदद करो Shuningdek, o'z ibodatlari va bandalarning haqlarini ham ado qilishlari kerak एक का खुदा ताला से ताल्लुक पैदा va axloq bobida ये हज़रत मसीह मौद oliy darajalarga erishsinlar. एक जगह ये भी फरमाया Toki bu narsa पहले भी मैंने begonalarning ham ularga moyil bo'lishlariga sabab bo'lsin. कि वली बनो वली परस्त न बनो और पीर बनो Shu o'rinda aytib o'tilishi lozim bo'lgan narsa borki, यानी हर sizlarning Allohga do'st bo'lishingiz har biringiz bu mansabni o'z oilasiga meros qilib olish degani emas, balki bundan murod Alloh taolo bilan aloqa paydo qilishdir. Bu aloqa esa xilofat bilan aloqa paydo qilganingizda va jamoa bilan birga bo'lganingizdagina paydo bo'ladi. और मखलूक Chunki Nabiy sallallohu alayhi vasallam jamoa bilan birga bo'ladiganlarning taraqqiy topishlari haqida bashorat qilganlar. की तरफ तवज्जो पैदा Bas bu buyruqni doimo esda tutmoqingiz kerak. कि पीर और वली Biroz oldin aytganimdek, नहीं है masjid bino qilinishi sababli गदी बना लेगा bu yerda yashovchi Ahmadiylarning mas'uliyatlari oshdi. और ये भी Buning ma'nosi shuki, ular masjidni obod qilishlari खिलाफत के साथ वफा va unga Allohning nazdida zinat hisoblangan zinat ila kirishlari kerak. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Shuningdek, उसी जमात की तरह bir-birlaringizning फरमाई है haq-huquqlaringizni ado qilishingiz kerak की पेशगोई va mas'uliyatlaringizdan yana biri bu mintaqada इस बात को हमेशा aholisiga haqiqiy islomning risolasini yetkazmog'ingizdir. जैसा कि मैंने कहा Agar mana shu haqni ado qilishda davom etsangizlar, यहाँ रहने वालों bu masjidni bino qilish uchun mol va vaqt qurbonliklaringizning qabul bo'lishiga umid bor. मस्जिद को आबाद भी करना है उन्होंने इसकी Shu narsani sodir bo'lishini hamda Allohning muhabbat nazarining sizlarga tushish manzaralarini ko'rishingizni Allohdan so'raymiz. Bas bu masjidga ana shu fikr bilan kelib, ये भी जिम्मेदारी uni obod qilinglar. और एक दूसरे के हकूक भी अदा करनी है ये भी जिम्मेदारी है आपकी और इलाके में हकीकी इस्लाम का पैगाम भी पहुंचाना है ये भी जिम्मेदारी है आपकी अगर ये हक अदा करते रहेंगे Hadisda kelganki, masjidga tongda va kechqurun keladigan kishilar u yerda Allohning mehmoni bo'ladilar. कुर्बानियाँ उम्मीद है अल्लाह Shuni ham esda tutingki,
यकीनन मकबूल हों bir namozdan अल्लाह करे कि ikkinchi namozgacha bo'lgan vaqt और bir mo'min uchun agarda u e'tiborini faqat Alloh uchun qaratgan bo'lsa, बस xuddi chegarani qo'riqlab o'tirgandek bo'ladi va shaytondan saqlanadi. एक हदीस में आता है कि इबादत के जज्बे से So'ng सुबह शाम मस्जिद में आने वालों masjidga navbatdagi namozni ado qilish uchun yo'l tutganda eng namunali ziynat bo'lmish taqvo libosida keladi. को याद रखना Moddiy olamda कि एक mana shu me'yorni barpo qilish Ahmadiyning vazifasidir. मोमिन के लिए अगर वो खालिस तवज्जो अल्लाह ताला की तरफ रखता है तो इसी तरह है जिस तरह सरहद Har biringiz shu mas'uliyatni idrok qilishga harakat qilishingiz kerak. शैतान से हिफाजत Agar mana shu haqiqatni tushunsak जब अगली va ibodatlarimizni muhofaza qilib masjidga Alloh yoqtiradigan ushbu ziynat bilan qatnasak, जो बेहतरीन Allohning fazli marhamatlariga इस मादी avvalgidan ham ko'proq va doimiy ravishda दुनिया erishasizlar. कायम करना एक अहम दी की जिम्मेदारी है और इस जिम्मेदारी को हम में से हर एक को समझने की कोशिश करनी चाहिए और जब ये हकीकत हम समझ लेंगे Alloh taolo keyingi oyatda yana dediki: इस जीनत के साथ मस्जिदों में जाएंगे "Yenglar hamda ichinglar, ammo haddan oshmanglar." तो फिर Shubhasiz, u haddan oshguvchilarni yoqtirmaydi. इंशाअल्लाह ताला हासिल करते चले जाएंगे। Uning ma'nolari quyidagichaki: ये भी फरमाया yemoq va ichmoqda me'yorli bo'lishdir. Shuningdek, ला तो सिर्फ halol va pokiza narsalardan me'yorida tanovvul qilishdir. न करो Zero oziqa ham insonning o'y-fikrlariga ta'sir qiladi. उनके हाथ से Shuningdek, ma'lumki, अल्लाह ताला पसंद zaruratdan ortiqcha taom tanovul qilmoq uni dangasa va e'tiborsiz qilib qo'yadi. में इतदाल होना चाहिए Agar tunda ko'p taom tanovul qilsa, uyqusi uzoq bo'lib, bomdod namozi uchun tongda uyg'ona olmaydi. क्योंकि ग़ज़ा का असर भी इंसान के ख्यालात और जज्बात पर होता है। Bundan tashqari, Alloh taolo Qur'oni Karimda xabar berganki, ये भी है mo'min bo'lmaganlarning alomatlaridan इंसान को ularning butun g'ami xuddi hayvonlar kabi yemoq-ichmoqdan iboratdir. ऐसी गहरी नींद आती है कि सुबह फजर Holbuki, उठ सकता है इंसान। mo'minning maqsadi juda oliy bo'lib, u ham bo'lsa Allohga ibodat qilmoqdir. दूसरी जगह कुरान शरीफ में भी है Alloh taolo barcha halol va pokiza narsalarni insonning foydasi uchun yaratgan. इन्हीं की तरफ ही ध्यान रखते हैं। Lekin inson mol dunyo kasb qilishni o'ziga maqsad qilmasligi kerak. जबकि मोमिन का Bas, मकसद ulardan foydalansin वाला है, va ularni o'ziga maqsad qilib olmasin. इबादत करना है ये मकसद। अल्लाह ताला ने तमाम हलाल Aksincha, insonning g'oyasi इंसान के Allohning rizosi bo'lmog'i kerak. Bunga esa inson faqatgina दुनिया का moddiy foydalarga erishmoqda isrofgarchilik qilmaganda va ularni ibodatga to'sqinlik qilishiga yo'l bermagandagina erishib bo'ladi. मकसद हो और ये उसी सूरत में हो सकता है कि दुनियावी फ़ायदों के हसूल के लिए इसराफ न किया जाए, ज़रूरत से ज़्यादा उनको सर पर सवार न Ammo yemoq va ichmoq ibodatga to'siq bo'lsa va moddiy lazzatlar ibodat ustida hukmron bo'lib qolsa, अक्ल व Alloh taolo bunday isrofgarchilikni yoqtirmaydi. इबादतों में रोक बन Doimo esda tutinglar. दुनियावी Alloh taolo har bir amalning o'z me'yorida qilinishini yoqtiradi. खुदा ताला पसंद नहीं करता। Alloh taolo mol-u dunyo kasb qilishdan qaytarmaydi, balki mo'minlarning e'tiborini ehtiyotkorlik va insof ila amal qilishga qaratdi. Ammo बल्कि mol-u dunyo kasb qilish बात पर तवज्जो dinni unutishga sabab bo'lsa va insonni namozga beparvo qilsa, तवज्जो से करना चाहिए, bu narsa इंसाफ करना चाहिए। Allohning fazli marhamatlaridan mahrum bo'lishga olib keladi. अगर दुनिया का माना दीन को भुलाने का Allohdan uzoq qiluvchi bunday isrofdan har birimizni Alloh asrasin deb duo qilamiz. तो ये बात फिर Allohning इंसान को marhamati shuki, jamoaning ko'pchilik a'zolari bu mas'uliyatlarni tushunadilar. को Moliyaviy qurbonliklarni bayon qilish asnosida sizlarga degandimki, jamoa a'zolari qurbonlik qilishda bir-birlari bilan musobaqalashadilar va ular moliyaviy qurbonlik qilish mohiyatini tushunadilar माली कुर्बानी va o'zlariga umuman sarf qilmaydilar. बढ़ चढ़ कर कुर्बानी Lekin करने वाली है। masjidlarni obod qilish ham
sizlardan shu kabi doimiy e'tibor va shijoatni talab qiladi. सिर्फ Shuningdek, अपनी जात bu की xususda o'z tashvishimni लेकिन oldinroq ham कई मर्तबा bildirgandim. इस फिक्र का इजहार कर चुका हूँ Oldinroq aytganimdek, bino qilingan bu masjid juda chiroyli, zero minora va masjid qubbasi tashqaridan chiroyli ko'rinadi. देने की जरूरत है। Yangilanib, hozirda shinam bo'lgan eski zal va masjidning tom qismi ham Allohning fazli marhamati bilan juda kengdir. नारा है गुम्बद Har ikki zal taxminan 1000 ta namozxonga yetadi, lekin hozirgi soningiz menimcha faqat 500 yoki 600 kishidan iborat. Shu sababli keng joy qolmoqda va ehtimol o'z sonlaringizga nisbatan bu masjid sizlarga kattadek tuyulsa kerak. Bugun Sidney va boshqa joylardan ham ahmadiylar kelgan. Shuning uchun masjid to'la ko'rinadi. मिला के Ammo faqat mahalliy ahmadiylarni hisobga olganda masjidning bir qismi xoli ko'rinadi. लेकिन इस वक्त आप शायद मेरा ख्याल है 500-600 की तादाद में होंगे यहाँ और इस लिहाज से बहुत गुंजाइश मौजूद है और आपको ये मस्जिद शायद बड़ी लग रही हो। आज तो लंदन सिडनी से भी और बाकी जगहों से भी शायद कुछ लोग आए हों, इसलिए Nima bo'lganda ham Allohga duo qilamizki, यहाँ की लोग bu sonni oshirsin तो शायद मस्जिद hamda masjid mahalliy aholi bilan to'lsin. Balki namozxonlarga joy yetmasin, lekin bizning haqiqiy xursandligimiz ushbu masjid Pokistondan ko'chib kelgan ahmadiylar bilan emas, mahalliy aholi bilan to'lganda va ularning soni oshganda ro'yobga chiqadi. बल्कि Ammo bu orzu va vazifa da'vat ishlarini faollashtirish bilan bo'ladi. Shunday ekan, da'vat uchun harakat va duoni ko'proq qiling. लेकिन Duoga e'tiborni qaratish bilan birga harakatlarni ham tig'izlashtirmoq kerak. पूरा नहीं हो सकता। Yaqin kelajakda ली की कोशिश ushbu masjid namozxonlarga kichiklik qilib, ketma-ket boshqa masjidlar qurilsin deb Allohga duo qilamiz. Shuning uchun bu masjid eng oliy maqsadingiz emas, balki u birinchi qadamdir. छोटी पड़ जाए Masih Mav'ud alayhissalom degan edilar-ki, masjidlar orqali islomni ko'proq taniydilar. Mahalliy aholining e'tibori tez orada bu masjidga qaratilsin deb Allohga duo qilamiz. बल्कि ये पहला Va कदम है। Allohdan umid qilamanki, inshaalloh bu ish amalga oshadi. Demak, dunyoning qayerida bo'lmasin, इस्लाम का तारुफ masjid bino qilsak, islomni ko'proq taniy boshlaydilar. जो पैदा होती है इस्लाम Oldin aytganimdek, mana shu jihatdan ham o'z mas'uliyatlaringizni bilishingiz kerak. जल्द से जल्द Chunki qo'shnilar va bu mintaqa aholisi endi sizlarga yanada ko'proq imtihon nazari bilan qaraydilar. Bu yerga Pokistondan kelganingizning sababi u yerda masjidlarda erkin ibodat qila olmaganingiz va u yerdagi ahmadiylar erkinlik ila o'zlarini musulmon deb ayta olmasligi edi. Shunday ekan, bu yerda shu maqsadga yetmoq uchun Allohning muhabbat nazariga erishinglar. आपकी तरफ Bu esa odamlar orasida islomning go'zal ta'limotini tarqatish bilan bo'ladi. आप जो Ko'pchiligingiz पाकिस्तान से आए हैं bu yerga Pokistondagi qarshilik sababli kelgansizlar. Shuning uchun मस्जिदों में इबादत kelgusi avlodlaringizda ham shunday tuyg'uni paydo qilingki, Allohning bu yaxshiligining shukronasi लिए आए हैं masjidni obod qilish va uning haqqini ado qilish hamda da'vatda faollik qilishga ham अहमदी e'tibor मुसलमानों berishni taqozo qiladi. बस यहाँ इस मकसद को हासिल करने की कोशिश करके अल्लाह ताला के प्यार की नज़र हासिल करने वाले बने कि लोगों को इस्लाम का खूबसूरत पैगाम पहुँचाएं। आपका यहाँ यानी अक्सरियत का किसी खूबी की वजह से आना नहीं हुआ, बल्कि जैसा कि मैंने कहा अहमदियत की पाकिस्तान में मुखालफत की वजह से है। बस अपनी नस्लों को भी ये एहसास दिलाएं कि अल्लाह ताला Pokistonda ahmadiylarga qarshi shikoyatlar tushish davom etmoqda जब हम मस्जिद की आबादी va ular तो जो देंगे juda ahmoqona shikoyatlardir. करने वाले बनेंगे और फिर 2 kun ilgari u yerdan kelgan bir xatni o'qidim.
Unda yozilishicha, u yerdagi bir qishloqda 2 kishi tomonidan politsiyachiga shikoyat tushgan. Ulardan biri musofir ekan va shunday degan: qishloqda yurgan paytimda ko'zim minora va qubbaga tushdi. Yaqinroq borsam, bu qodiyoniylarning masjidi ekan. Qalbim ozorlandi va 4 kun davomida masjidni kim bino qilganini izladim. Keyin bilsam, shu qishloqning aholisidan bo'lmish 8 kishi u yerda namoz o'qishar ekan. Ularga minora va qubbani buzishni aytsam qabul qilmadilar. Shundan achchiqlandim. Shuning uchun ularga qarshi ish ochilsin. Pokistondagi kichik qishloqlardagi sharoit mana shu. Ahmadiylarning u yerda ana shunday sharoitlarda yashaydilar. Sizlardan ba'zilaringiz ham u yerda ana shunday sharoitda yashagansizlar va bu yerga hijrat qilgansizlar. O'sha sharoitlarni esdan chiqarmanglar. Balki esda tutib, masjidlaringizni haqqini ado qilmoqingiz kerak. Alloh taolo barchangizni shunga muvaffaq qilsin. अल्लाह ताला सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر